Assalomu alaykum, obunachilar. Endi navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanangiz 2026-yil 3 fevral kuni bu прицеп imizni topshiryapmiz. Bu прицеп imizni размер iga keladigan bo'lsak, 1,5 ga 2,5, yarim крыло bo'ldi. Taglari pol 3,5 santimetr qalin poldan, борт 40 santimetr, решётка 70 poldan ровно bo'ldi. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. Лафет 15 balonlar bilan qilib berdik. Bu прицеп imizni Qoraqalpog'iston Respublikasi nerdan? Qo'ng'irotga berdik. Прицеп ma'qul bo'ldimi, брат? O'zingiz kelib заказ qo'yadingiz, a? Ko'nglingizdagini bo'lib chiqdimi? Yaxshi, Ha? rahmat. Фаркоп ingiz, elektromontaj hammasini qilib berdikmi? Necha so'm oldingiz? 15 million 500. 15 million 500 da TNT, фаркоп i hammasi ichida qilib berdik. Esa tabriklayman. Yaxshi kuningizni ishlating. Yana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Yana прицеп imizni bir qadar обзор etib o'tamiz. 1,5 2,5 bo'ldi, yarim крыло bo'ldi. 15 lik лафет li balonlar, буровой torvala 76 lik, российский ступенька lar 24 ing, traktor прицеп рессор laridan Qo'ng'irotga berdik. Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot tumanida. Yana 1 tonna 600 lik qalin замок, zanjiri, зоска, фаркоп i, yana вилка si, yana kuzov nomeri, yana tentlari bilan qilib berdik. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor. Yana boshqa shu прицеп imiz ham Qoraqalpog'iston Respublikasini. Xudo xohlasa, ertaga olib ketadilar. Ish ham Qoraqalpog'iston Respublikasini. Yana yarim крыло bor. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, прицеп larimiz, tayyor прицеп larimiz ham bor. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, Xudo xohlasa, kerakli insonlarga yetib boradi yana. Прицеп imiz ko'p, kelaverasizlar. Baquvvat etib ishlangan yana shu прицеп imiz ham 3 2,5 tonna, 3 tonna bemalol bosaverasizlar. Yana sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib qo'llab quvvatlab tursangizlar, kerakli insonlarga yetib boradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.